Assalomu alaykum, 110 Tuning obunachilari. Xudo xohlasa, olib qolgan Kia K5 mashinamizni to'liq ishlarini bitirdik. Bu mashinamizga qilib bergan ishlarimiz butun bir целый mashinani bron xizmatimiz qilib berdik. Даже panoramalargacha umuman unutmadik. Полный hamma yog'ini bron qilib berdik. Bu mashinamiz qoravoyni qoravoyi bo'lib ketgan. Bron qilib berdik. Bronimiz ham o'z garantiyali, eng zo'r premium качество dagi bron bo'ladi. Bundan tashqari, bronimizga PPF, именно shu bron uchun keramika xizmatlarini ham qilib berdik. Bu mashinamizga ortiqcha gap so'z bilan boshqa narsa qilish shart emas. O'zlaring video davomida bitta ko'rib, layk, поделиться, подписка ni bosib qo'yasiz. Ko'shib kerak, etko kerak, kamar kamarum kerak, hamo fotov shur kerak, ko'shib kerak. Yes, du, Yes, I do, ես չկամ։ Yes, I do, yes, I do, Գիշերում ես մութ ու լալ, մենք մենակ ենք, ես ու դու։ Ես ու դու եմ, ես չկամ։ Չեմ մոռանա, չեմ հեռանա, չեմ մոռանա, ես չեմ մոռանա քեզ, չեմ մոռանա, չեմ հեռանա։ To'g'ri, sizlar, biz faqat postimizga polirovka, keramika ish jarayonini qo'yamiz, lekin biz mehnat qilyapmiz. Mehnatimizga yarasha layk, подписка ni bosib, umuman esdan chiqmasin. Biz moshinalarni mana shunaqa yaltiratib, ko'z ko'z qilishga chiqarib o'tamiz. Kamar kamarum kerak, hamo fotov shur kerak, ko'shib kerak.